بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الامين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، اما بعد alloh va taolodan madad so'rab biz qur'on ma'nolarini o'rganishda davom etamiz o'tgan darsimizda maryam surasidan bir qancha oyatlar e, ma'nolarini o'rgangan edik hop alloh va taolo shbu muborak surada e, payg'ambarlarni misollarini keltiradi ularni hikoyalarini tarixiy misollar bular bizga hayot namunasi qaysi payg'ambarni bir hayotini o'rgansak juda katta bir ibratlar ko'ramiz masalan boshlab zakariya alayhissalom u kishi qarigan paytda alloh taolo qanday o'zini rahmati bilan duolarini ijobat qilib u kishiga solih bir farzand yahyo alayhissalomni berganligi undan keyin maryam onamizni hikoyalari u kishiga alloh taolo iso alayhissalomni rahmat qilib odamlar uchun oyat e, ya'ni oyat alomat qilib olloh subhanava taoloni o'zini qudratiga dalolat qiladigan oyat qilib va butun olamlarga rahmat qilib iso alayhissalomni berganligi va undagi sinovlar va undan keyin ibrohim alayhissalomni qissasi haqida gapirdik alloh taolo o'shani hikoya qilib berdi ibrohim alayhissalom qanday uh, otasi bilan mujodala qilganliklari va undagi u uh, kishini axloqlari juda ham muomala bilan da'vatdagi uslubdi qanday bo'lishini alloh taolo juda bir uh, ajoyib bir ko'rinishda ko'rsatib qo'ygan shuni davomidan alloh subhanava taolo aytadiki <coughs> kitobda musoni eslang ya'ni kitobda qur'onda ey rasululloh ho'p <coughs> uh, bu xitob rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ge, qaratilgan uh, ya'ni ummatga bu ummatga siz musoni zikrini musoni voqeasini aytib bering dedi innahu kana iahu kana rasulan vakar <travailler> u kishi ya'ni muso alayhissalom haqiqiy xolis kishi edi va rasul nabiy edilar deb alloh taolo muso alayhissalomni qissasini juda ham qisqa bir holatda ularga musoni eslating deb muso alayhissalomni eng katta xislatlaridan biri muxlas ya'ni xolis kishi xolis ham o'zi xolis ham tanlangan mustafo ma'nosida ya'ni alloh subhana taolo u kishini bani isroilni ichida tanlab olgan olloh o'zini rioyasiga olgan kishi va u kishiga risolat va nubuvatni bergan e'tibor bersak har bir payg'ambarni alloh taolo aytganda alohida bir o'ziga xos bir sifat bilan eslayapti ya'ni hozir bu yerda muso alayhissalomni xolis ekanligi haqida aytyapti ya'ni bu narsani xolisligini biz eng bitta masalan misollardan biri o'zi payg'ambarlar hammasi xolis o'zi lekin muso alayhissalomni ham o'sha muxlas deb aytilinganligidan e, ulamolar aytishadiki muso alayhissalom o'zini ukasi horunga payg'ambarlik so'rab oldi alloh taolodan ya'ni va ahi harun meni ukam horun mendan tili yaxshiroq uni ya'ni muso alayhissalom yoshligida og'ziga fir'avn alahini cho'g' solib ya'ni o'zi nima qilganda cho'g'ni olib kelganda olib turib og'ziga solgan firavn shunga nima qilganda majbur qilgan shu holatni bo'lishiga o'sha bilan og'izlari kuyib qolgan deyiladi tilida ozroq chuchukligi bo'lgan alloh taolo risolatni bergandan keyin u kishi shu risolatga mendan ko'ra xorunga <laughs> bergin u da'vatni yaxshi yetkazadi deb ukasi horunga risolatni so'rab olyapti mana bu narsa ham kishi qanchalik darajada xolis bo'lsa alloh taolo unga kamaytirmasdan berib uni yanayam afzal qilishini bir <laughs> ko'rinishi bu Uh, shundan keyingi voqealarda qayerda qarasak muso alayhissalom bilan xorun ikkalasi fir'avnga bordi gapirdi degan joyda qola musa qola musa deb alloh taolo aytadi ya'ni juda ko'p o'rinlarda muso deb aytadi hammamiz bilamiz bani isroil payg'ambari kim muso va xorunni keyin esga olinadi ikkalasi ham payg'ambar bo'lmasa lekin asosan muso alayhissalom yodga olinadi qur'ondagi nimalarda hikoyalarda hammasida muso aytdi va mu masalan qarang muso alayhissalom qavmiga unday dedi bunday dedi deb keladi ya'ni demoqchimizki muso alayhissalom ukasi horunga risolat so'rashi bilan kam bo'lib qolmadi balki ziyoda bo'ldi mana bu narsa ya'ni payg'ambarlardan keyingi payg'ambarlarni atbolariga xosatan ulamolarga da'vatchilarga bu narsa bir katta ko'rsatmaki inson o'ziga yaxshi ko'rgan narsani birovga yaxshi ko'rsa va o'zi xohlaydigan bir martabaga o'zidan ko'ra boshqani avlaroq ekanligini o'ylab mendan ko'ra mana bu odam avloroq bu chiqsin bu gapirsin degan desa bu odamni sharafi obro'ysi ko'tarilsa ko'tariladi lekin tushmaydi mana buni yaxshi bilmagan odam hasadi bor bo'lgan odam ichida oxirat hayotini oxiratni istash yo yo'q bo'lgan yo juda ham kam bo'lgan odamlar mana bu narsalarda bir biriga hasad qiladida qizg'onadi keyin bir nimani gapirayotgan bo'lsa bir kishi e, ya'ni unga hasad qilib turib undan ko'ra men avvalroqdim gapirishga e, yoki menga so'z bermadi meni gapirtirmadi degan ma'nolarda yoki bir olim kishini kitobini ko'rib qolsa uni xatosini topib uni bir da'vatini eshitib qolsa uni keyin hasadi kelib odamlar uni e, orqasidan yurib fatvo so'rab yurganligini ko'rsa e, u hech narsani bilmaydigan johil u deb unga shu hasad nazari bilan qarash va shuni orqasidan uh, harakatlar qilishni ko'rasiz bu narsa nimadan ixlosni yo'qligidan ya'ni muso alayhissalomni alloh subhanava taolo mana shu bir xislati uh, bilan maqtayaptiki innahu kana mulas u kishi sof odam edi ya'ni muxlas ham muxlis ham muxlos o'zi ham xolis ham olloh taolo u kishini tanlab olgan banda edi va u kishiga o'zini risolatini bergan bergan rasula nabiya ikkoasi bir joyda kelyapti hozir shunda ulamolar aytishadiki rasul bilan nabiy o'zi bir ma'noda o'zi aslida ikkalasi ham allohni payg'ambari deydi o'zbekchada biza payg'ambar desak rasulni ham nabiyni ham tushunaveramiz lekin mana bunday joylarda u muso alayhissalom rasul va nabiy edi deb aytilsa demak rasul nima ma'noda nabiy nima ma'noda deb ajratish ajratib tushunishga majbur bo'lamiz ulamolar bu haqida ko'p gaplar aytishgan ekan rasul bilan nabiyni farqida ba'zilar aytishganki alohida shariat berilgan payg'ambar rasul bo'ladi alohida va uni yetkaz deb buyurilgan bo'lsa u nima nabiy bo'ladi nabiy bo'lgan payg'ambarlar o'zidan oldingi shariatni uh, o'sha nimalarini uh, kitobini man misol uchun tavrot muso alayhissalomga nozil bo'lgan bo'lsa orada bir qancha nabiylar o'tgan u nabiylar o'sha tavrot shariatida tavrot ko'rsatmasida kelgan va shu tavratni odamlarga yetkazishga buyurilgan ular nabiylar ular o'zlariga alohida yangi bir shariat nozil bo'lmagan muso alayhissalom kabi yoki iso alayhissalom ham tavrot bilan kelgan tavrotni uh, hukmlari bilan tavratni davomchisi bo'lganlari bilan lekin u kishiga alohida injil kitobini alloh taolo nozil qildi va alohida shariat bo'ldi iso alayhissalomniki farqli ya'ni ko'p joylarda farqli bo'ldi tavrotni hukmlaridan injil e, ba'zi narsalarni o'zgartirib keldi mana bu bilan rasul iso alayhissalom va muso alayhissalom rasul nabiyligi o'sha oradagi payg'ambarlar nabiy bo'lganligi ularga alohida bir kitob nozil qilinmaganda lekin yetkazish buyurilgan alloh taolo unga vahiy qilgan va bandalarni ogohlantir yetkiz oxiratni eslat ollohni tanit deb buyurgan kishi nabiy bo'ladi degan ekanlar allohu alam Uh, ya'ni bu ma'no ma'qul ma'no ya'ni tushunishimiz uchun juda ham oson uh, ya'ni ma'no bu va alloh taolay aytadiki biz Musa alayhisalomga uh, to'r tog'idani o'ng tomonidan ya'ni bu deganiki Musa alayhisalom madiyandan misrga qarab ketayotgan paytlarida o'ng tomonda bo'lgan to'r o'sha o'sha to'rni yonida bir daraxt bo'lgan o'sha daraxt tomonidan o'sha to'r tarafdan muso alayhissalomni o'ng un tarafidan unga nido qildik deyapti alloh taolo e, ya'ni un, e, ya'ni to'r tog'ini o'ng tarafidan degani o'ng muso alayhissalomga nisbatan aytilgan e, to'r tog'ini o'ng tarafi degani musoga nisbatan o'ng tarafidan biz nido qildik va qarrobia hunajiya va o'zimizga gaplashgan holatida uni bizga yaqin qildik deyapti ya'ni muso alayhissalom olloh bilan o'shanda gaplashgan mana shu bilan kalimulloh degan laqabni oldi va kallamallohu musa taklima alloh taolo muso alayhissalomga ya'ni mutlaqo bataqiq gapirdi bu gapirgani undaydir bundaydir emas ochiq aniq qilib turib muso alayhissalomga gapirdi alloh taoloni gapirmaydi alloh taoloni kalomi yo'q degan badadchi toifalar mana shu oyatlarga ular kofir bo'ldi va vakallamallohu musa taklimani keyin ular shuni o'chirib tashlamoqchi bo'ldi qur'ondan buni yo'qotish kerak degan gaplarni gapirgan yani bir munkar gaplarni nimaga olloh taolo gapirmaydi deb ahli sunna va jamoa aqidasida alloh va taolo ala muso alayhissalomga gapirdi qanday gapiradi o'zi biladi alloh taoloni o'ziga xos gapirish bilan gapiradi lekin muso alayhissalomni shu yerda alohida sifatlaridan keltirilyapti u kishini muxlas saralangan sof alloh taoloni sara bandasi ekanligi rasul va nabiy va ta alloh taolo u kishiga nido qilib va u kishi bilan gaplashganligi va yana va min haruna va unga o'zimizni rahmatimizdan uni ukasi xorunni unga payg'ambar qilib unga sovg'a qildik ya'ni bu muso alayhissalomni talabi bilan muso alayhissalom alloh taologa iltijo qildiki robbim meni ukam xorunni tili yaxshi uni payg'ambar qilgin uni menga yordamchi qilgin deb so'rab <laughs> olgan paytlarida alloh taolo u kishiga ey muso so'ragan narsang senga berildi dedi shuning uchun ulamolar aytishar <laughs> ekanki hech qaysi aka o'zini ukasiga qilgan yaxshiligi muso alayhissalomni xorun <laughs> alayhissalomga qilgan yaxshiligida emas muso alayhissalom ukasi horunga nubuvat so'rab oldi nubuvat so'rab oldi ya'ni bu juda katta bir martaba bu juda katta bir ya'ni mansab deymizmi mai alloh va taoloni huzuridagi eng ulug' maqom nubuvat risolat maqomi mana shu maqomga erishishga sababchi bo'ldi u kishi muso alayhissalom albatta bu, bu alloh taoloni ilhomi bilan alloh taoloni o'zini xohishi bilan bo'ldi lekin alloh olloh va taolo tanlagan bandalarni safiga kirishiga mana muso alayhissalom sababchi bo'lib qolyapti xorun alayhissalomni ho'p <laughs> keyinismil alloh subhanava taolo yana bir payg'ambarni de eslang deydi muhammad sallallohu alayhi vassallamga ey rasululloh kitobda ismoilni yodga oling ya'ni odamlarga eslating ismoilni uh, ularga eslating innahu kana kana sodiqal vadi va u kishi va'dasiga sodiq odam edi va rasul va nabiy bugam payg'ambar edi ismoil alayhissalom uh, hammamiz taniymiz ya'ni ibrohim alayhissalomni o'g'illari rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bobolari uh, bu kishini eslang deganda olloh subhanava taolo sodiqul vad sifati bilan eslatyapti ya'ni va'dasiga sodiq kishi edi shunda ulamolar aytishganki nega u kishini aynan aytyapti ya'ni boshqa payg'ambarlar ham hammasi va'dasiga sodiq payg'ambar kishi agar va'da qilsa albatta bajaradi payg'ambar agar va'da qilsa bajaradi abbosdan so'ralingan paytda uh, ya'ni muso alayhissalom qaynotasiga haligi madinaga borganda shuaybni qo'yini sakkiz yil boqib berish e, yoki yani e, o'n yil boqib berish o'shandan ya'ni o'zi asli shartnomada shuayb aytganki meni sakkiz yil qo'yimni boqib berasan qizlarimdan bittasini senga nikohlab beraman shu mahr bo'ladi senga boqib berishing agar o'n yil boqsang o'zing bilasan deganlar bu sen tomoningdan shunchaki bir fazil, fazil bo'ladi degan ma'noni aytganda de, muso alayhissalom bo'ldi kelishdik deb qo'y boqib bergan deyiladi shuni ibn abbosdan so'ralinganda qaysi muddatni boqib bergan sakkiz yil boqib berganmi o'n yil boqib berganmi deyilganda u kishi aytgan ekanlarki ollohni payg'ambari agar va'da qilsa bajaradi u kishi o'n yil komil muddatni bajarib berdi ya'ni muddatni komilini bajarib berdi deb o'n yil qo'y boqib berdi deb aytganlar xullas payg'ambarlar har biri vaqt ya'ni ular va'dasiga sodiq kishilar birorta bir, bir payg'ambarni yolg'onchi aldangan aldaydigan bo'lganligini mumkin emas u narsa payg'ambarlik maqomiga to'g'ri kelmaydigan narsa bu lekin aynan e, ismoil alayhissalomni sodiqulad deyilganligi e, bu kishini ya'ni alohida aytilinganligi sidqi juda ham e, ko'ringanligi ya'ni ba'zi sifatlarda payg'ambarni o'ta mustahkam bo'lganligini ko'rsatadi e, rivoyatlarda keladiki bu kishiga bir kishi va'da qilgan bir joyda bir uchrashamiz shu yerda kuting meni degan bo'pti mayli kutaman deb va'da berib bir sutka kutgan bir sutka o'sha joyda kutib o'tirgan ba'zi rivoyatlarda uch sutka kutgan hatto ba'zilar bir yil kutgan degan gapni ham aytgan ekan ollohu alam ya'ni muhimi ko'p vaqt kutganlar o'shanda va bu narsa aynan abu davud rivoyat qilgan hadisda rasulullohni ham nimalarda siyratlarda o'tgan deyiladi bir joyda bir kishini kutib bir qancha payt rasululloh kutib qolganlar bir yigitni savdo qilamiz deb bir kelishgan bo'lgan keyin kelgandan keyin ey yigit menga sen mashaqqat qilib qo'ydingku kelaman deb meni kuttirib qo'yding deganlar ya'ni payg'ambarlarni xislati shu va'dasiga bajarishi bu narsa o'zi va'dani bajarish va'dada sodiq bo'lish gapida sodiq bo'lish kishini olloh e, va rasuli maqtagan hislat musulmonlarni bu hislati buni ziddi bo'lgan xiyonat va'daga e, xilof qilish bu munofiqlarni alomati din dushmanlarni alomati bu mana shu narsadan bizga bir ibrat dars bo'lib ketyaptiki uh, iso alayhi hozir uh, ismoil alayhissalomni alloh taolo ala maktab tilga olgan paytda u kishini uh, sodiqligi bilan ya'ni to'g'ri so'zligi bilan yodga olyapti mana bu narsa biz uchun ya'ni juda ham muhim ahamiyati bor payg'ambarlarga ergashaman degan odam to'g'ri yuraman degan odam uh, sodiqul vad bo'lishi kerak ya'ni va'da qildimi o'sha va'dasida turib berish kerak bo'ladi hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallam munofiqni alomatlarini aytganlar mana munofiqni alomatlari uchta agar o'shalardan biri agar gapirsa yolg'on gapiradi agar va'da qilsa va'dasiga xilof qiladi sodiqul va emas balki o'sha muhliful muhlil va'dasiga xilof qilish bu narsa munofiqlik alomati bu agar omonat qo'yilsa xiyonat qiladi va yana boshqa hadisda agar husumat qilsa fujur yo'lga o'tib ketadi deganlar de bu munofiqni alomati e, afsuski hozirgi kunda ko'p musulmonlarda mana shu narsa juda e, ham e'tiborsiz holatda va'da qiladi bo'pti boraman deyiladi vaqtni qiymati yo'q va'dani qiymati yo'q og'izidan chiqqan gapni qiymati yo'q bajaraman degan narsa bajarilmaydi aytilgan narsa teskarisi bo'lib ketaveradi odat tusiga kirib qolgan bu narsa bir joyga va'da qildi bo'pti boraman deydi bormaydi bo'pti deb kelishiladi falon vaqtda uchrashamiz desa kelmaydi u odam keyin bir paytda telefon qilib nima qilsa ha aytganday va'da qilguvdia yo yoddan chiqib ketib qolibdi deydi yo bo'lmasa ye aytganday men boshqa ishim bor ekan e borolmayman <laughs> deydi masalan u kecha va'da qilguvdingku degan narsa o'zi xayoliga <laughs> ham olmaydi o'sha va'dani bajarish tushunchasi judayam sathiylashib ketib qolgan yana achinarlisi bu narsa ba'zan ko'rib qolasizki kofirlarda e, hech dinni bilmaydigan kofirlarda shu narsa musulmonlardan ko'ra va'dasini bajarish e, ba'zan borligini ko'rib odam ajablanadi masalan ko'p eshitamiz masalan nemislarni nimasini bir narsani aytsa bajaradi o'sha masalan ishga soat sakkizda kelish kerakmi shunga va'da qildimi sakkizda kelamiz deb keladi va'da qildi bajaradi musulmonlarda bo'lsa u arab davlatlarini ko'ring bo'lmasa ular ham va'da bergan soat sakkizda ishni işte boshlash kerak ular ham o'n birda ham kelmaydi o'n birda soat beshda ketish kerakmi ishdan yo'q peshindan keyin yo'q u o'zi o'n birda keladi u kelib keyin choy ichadi undan keyin keyin bir ikki soat ishlatsa ishlab bo'lmasa peshindan keyin işte bo'ldi erta ket deyishni boshlaydi keyin ya'ni xullas mana shu narsa mo'min kishini ya'ni e'tibor berishi kerak bo'lgan hislatlardan shu yerda bir fiqiy nimalardan va'da qilinsa va'daga vafo qilish vojib Uh, albatta lekin va'da bilan ya'ni qazo qilib hukm chiqariladimi yo'qmi degan masala bor masalan uh, masala, bir dada, ke, masala kema, bqaradam, dada, masala. odam va'da qildi men senga masalan ming dinor qarz berib turaman deb va'da qildi ertaga beraman dedi keyin ertaga kelgandan keyin yo' men berolmas ekanman o'ylab qaradim bergim kelmayapti fikrdan qaytdim dedi masalan o'shanda bu haligi odam va'da qilingan odam qoziga borib shikoyat qilsa banov odam menga ertaga senga ming dinor qarz beraman degandi bermayapti desa qozi nima deydi shunga qozi o'sha va'dasi bilan hukm chiqaradimi ya'ni nima degani va'da bilan hukm chiqarish degani sen va'da qilgan bo'lsang ber bunga aytgan narsangni deb hukm chiqaradimi yoki yo'q bu o'zini ishi xohlasa beradi xohlamasa bermaydi yaxshi ish qilmabdi lekin lekin biz unga hech narsa deyolmaymiz unga ya'ni qozi palonchiga sen qarz ber deb birovga aytolmaydi uni endi va'da qilgan bo'lsa va'da qilgan bo'lsang ber deb ayta oladimi qozi agar bermasa majburlab olib beradimi hukm chiqarib degan masala jumhur ulamolar bunda qozi va'da bilan hukm chiqarmaydi degan abu hanifa shofiy imom ahmad jumhur ulamolar imom molik mazhabida imom molik mazhabida ham sahnun imomlaridan u kishi shu va'da bilan hukm qilardi degan ekan va'da bilan hukm qilardi hozir aytganimizdek agar birov bir binner, narsani bunday qilaman deb va'da bersa o'shani bajartirardi degan bu ham uh, bir nimalardan foydalardan xullas shariatda va'daga vafo qilish shartligi uni vojibligi musulmon kishini xislati ekanligi va buni ziddi va'dasiga xilof qilish xiyonat qilish bu munofiq kishini alomati ekanligi hammamizga ma'lum mana uh, ismoil alayhissalomni alloh subhanava taolo mana shunday sifat bilan sifatlayapti de, sodiq deb ba'zilar aytadiki u kishi otasiga ey e, ota e, men tayyorman xizmatga deb haligi endi otasiga qo'shilib yurish vaqtiga yetganda e, hali voyaga ham yetmagan payti bo'lgan yosh bola paytida otasi ibrohim alayhissalom men tushimda sizni so'yayapman ekan deb aytganda shunda u kishi birdan tushundiki otasiga bu vahiy bo'lyapti o'g'lini so'yishga o'shanda aytdi ey ota siz nima buyurilgan bo'lsa shu buyruqni bajaring inshaalloh men sabr qilaman deb aytdi va sabr qildi o'sha sabr qilaman deb va'da beruvdi qochib ketmadi otam meni so'yishga olib ketyapti deb onasiga aytib qo'ymadi yoki qochib ketmadi otam so'yib qo'yadi meni deb ya'ni o'sha va'dami va'dasiga bajar berdi va'dani bajarish shu kabi bo'ladimi odam bo'pti mayli meni so'yishga men roziman turib beraman inshaalloh degan odam borib kallasini qo'yib beradimi so'yishga va'da qilganman deb ya'ni bu darajada va'daga turib berish haqiqiy sodiqul vad bo'lgan kishini ishi bu vaa rasula nabiya u kishi rasul nabiy edi xuddi muso alayhissalom haqida aytilgandek bu yerda ham u kishini rasul va nabiyligini aytyapti u kishi payg'ambar bo'lgan ismoil alayhissalom qaysi qavmga payg'ambar bo'lgan unda ochiq bir hadisda sahiy hadisda kelmagan ekan ke, lekin qiyil aytilgan gaplar borki jurhum qabilasiga ya'ni makkaga payg'ambar bo'lgan u kishi chunki makkada yashaganlar uh, zamzam suvi chiqishi voqeasi mana kabani qurilishi uh, hammamizga ma'lum mashhur uh, demak bu kishi o'sha makkaga payg'ambar bo'lgan deyilgan gaplar bor ekan allohu alam yamuru va zakati inda robbihi va yana ismoil alayhissalomni xislatlaridan u kishi o'zini ahlini ahli deganda o'zini ahli bayti va ba'zilar buni qavmi deb ham aytgan qavmini ya'ni ahli degani ahli makka o'zini ahlini payg'ambar qilib yuborilgan qavmini namozga zakotga buyurardilar ya'ni da'vat qilardilar namozga zakotga ularni buyurardi va kana inda robbihi mardiya va yana allohni nazarida u kishi rozi bo'lingan odam edi ya'ni ba'zi odamlarda masalan Iı, da'vat qilish nimasi bo'ladi odamlarni zakotga namozga chaqiradi lekin ollohni nazarida rozi bo'lingan bo'lmaydi u odam chunki o'zi holi qolgan paytda -qa bu aytgan ishlarini o'zi qilmaydi odamlarga bir yaxshilikka buyuradida o'zi qilmaydi o'zi xilofini qilishi mumkin masalan bu kishini ismoil alayhissalomni nimasi payg'ambar ham odamlarga buyuradi ham o'zi hislati olloh tarafidan rozi bo'lingan odam ida robbihi iya allohni huzurida rozi bo'lingan ya'ni qarang ham odamlarga yaxshilik deb yuradigan sodiqul vaatd bo'lganligi muomalasi odamlar bilan shunchalik samimiy kishi edilarda olloh tarafidan rozi bo'lingan odam edi degan ana bunday hislatdagi odamlarga ergashishga biz buyurilganmiz mana bulardan o'rnak olishga buyurilganmiz bular haqiqiy namuna bizga o'shanday kishilarni olloh subhanava taolo bitta bitta mana qarang bizga eslatib o'tyapti va yana vazkur fil kitobi idris kitobda ya'ni qur'onda idrisni eslang idrisni eslang ya'ni yuqoridagi oyatda va zakati ahlini namozga zakotga buyurardi deganda ulamolar aytishganki ro'zg'or boshi bo'lib turgan odam qavmga bosh bo'lib turgan odam ularni namozga zakotga buyurib turishi vojib bo'ladi farz bo'ladi shuning uchun oila boshlig'i bo'lib turgan kishi albatta farzandlari voyaga yetgan bolalarini hatto o'n yoshgacha mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar yetti yoshdan bolalaring namozga buyuringlar o'n yoshdan agar o'qimasa namoz o'qimasa uringlar deganlar e, ro'zg'or boshi bo'lgan odam bu narsalarga qarash kerak e, ya'ni ba'zan odamlarni ko'rasiz voyaga yetgan qizlari juda ham behayo -oh holatda ko'chaga chiqib ketadi o'sha ota masjidga chiqib namoz o'qiydi lekin qizini ha endi o'qiyapti deb bu student bu deb qo'yadi degani mana shunaqangi bir sharma hayosiz bo'lgan holatda ko'chaga chiqib ketayotganligi rozi bo'lib yuraveradi bu narsa qanchalik ya'ni bu yani, dayuslik e, hislati bilan birgalikda odamlarda ollohni buyrug'ini bajarmaslik nimalari hammasi shu jamlanib qolgan holatni ko'rasiz alloh mustaan ya'ni alloh taolo holatimizni isloh qilsin xullas e, bu ismoil alayhissalomni nimalarida o'sha amri maruf qilib turganliklari o'zini qavmini o'zini ahlini u kishi tarbiyalab turganliklari kelyapti bu narsa inson o'zini ahlini tarbiyalashi masalan erkak kishi o'zini xotini qizlari o'g'illari qavmi qarindoshlari atrofidagi odamlarni yaxshilikka buyurib tarbiyalab turish bu payg'ambarlar xislati bu fil idris va yana alloh taolo aytadiki kitobda qur'onda idrisni eslang eslang idris alayhissalomni esga oling idris payg'ambar u uh, kishi nuh alayhissalomdan oldin o'tganmi yoki nuhdan keyin o'tganmi bu haqida ochiq bir xabar kelmagan ekan nuh alayhissalomdan oldin o'tganmi yoki nuhdan keyin o'tganmi deb ba'zilar nuh alayhissalomdan oldin o'tgan degan u kishi nabiy uh, bo'lgan nabiy bo'lgan nuh alayhissalomdan oldin o'tgan odam alayhissalom bilan nuh alayhissalom o'rtasida bo'lgan deyilgan ba'zilar idris idris nuhdan keyin kelgan deb ham aytishgan ya'ni buni daliliga shafoat hadisida odamlar qiyomat kunida hammasi yig'ilib borib odam alayhissalomga borib ey odam siz bizni otamizsiz alloh taolo sizni o'z qo'li bilan yaratdi va ruh pufladi sizga va sizga farishtalarni sajda qildirdi va ularga bilmagan narsalarini ularni bilmagan narsalarini sizga o'rgatdi bizga shafoatchi bo'ling deb odam alayhissalomdan so'ragan paytlarida odam alayhissalom aytadilarki yo'q men buni qishni qilolmayman alloh taolo men qaytargan işte. ishni ya'ni jannatdagi mevani yema degan mevani yeb qo'yganman nuhga boringlar u birinchi payg'ambar deydilar innahu avvalu rasul avval rasul degandan birinchi payg'ambar deganda demak odam alayhissalomdan keyin odam alayhissalom o'zlari payg'ambar odam alayhissalomdan keyingi ke, payg'ambar nuh deyilsa keyin idris alayhissalom demak nuhdan keyin kelgan ekanda ke, degan dalil ham olingan ya'ni allohu alam bu haqida ochiq bir ko'rsatma rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ochiq ko'rsatma kelmagan va u kishini tikuvchi bo'lganliklari hayot va u kishini yozuv yozib birinchi xat bilan yozganliklari kitobat va hisobni nimasini birinchi boshlagan kishi ekanligi bu haqida isroiliyatlarda xabarlar kelgan ekan ya'ni ochiq hadislarda u kishi haqida ko'p xabar aytarlik kelmagan shuning uchun ham ya'ni ulamolar ustozlarimizdan eshitgan narsamiz shuki kishida takalluf bo'lmaslik kerak yo'q narsani to'qib chiqarib masalan idris haqida qanday bir hikoyalar rivoyatlar aytishi shart emas uni olloh subhanava taolo aytdimi shu bor narsa bizga kifoya qiladi qiladialloh taolo aytadiki payg'ambarlarni ba'zilarini sizga biz qissa qilib berdik va ba'zilarini qissa qilmadik ya'ni qissa qilinmaganlari bor idris alayhissalomni qissa qilib berdi alloh taolo aytib berdi mana fil idris lekin u kishi haqida gap kam kelgan ya'ni boshqa oyatlarda boshqa suralarda u kishi haqida deyarli xabar yo'q masalan muso alayhissalomni qissasi hozir bu yerda qisqa o'tgani bilan lekin boshqa nimada juda ko'p kelgan va rasululloh tarafidan ham yoritib berishlar ko'p bo'lgan idris alayhissalom haqida bunaqangi darajada yoritish kelmagan muhimi u kishi payg'ambar bo'lgan alloh taolo aytyapti mana rasulullohga ey rasululloh kitobda idrisni zikr qiling eslang innahu kana iahukan siddiq u kishi siddiq payg'ambar edi degan ochiq payg'ambarligi va siddiq ekanligi mana ochiq oyatda kelyapti siddiq degani ya'ni e, sidiqi nihoyatda kuchli degani kasiru sidiq hech shubhalanmaydigan alloh va taologa sidqi uh, nihoyat darajada mubolag'a ko'rinishi bilan aytiliganida bu siddiq degani de, de, bu kishini ham xuddi ismoil alayhissalomni sodiqul va deyilgani kabi idris alayhissalomni siddiqo nabiya deb siddiq nimasi bilan aytyapti alloh taolo sifati bilan va makanan roanahu va biz uni idrisni oliy maqomga ko'tardik bu nima bu oliy maqom oliy oliy maqomga ko'tardik degani uh, ba'zi mufassillar aytadiki u kishini darajasini oliy qildik darajasini oliy qildik uh, deydi uh, zohir shuni ko'rsatadi lekin bu haqida har xil rivoyatlar kelgan ekan tafsir kitoblarida uh, ya'ni u kishini jonini malakul maudga aytib meni jonimni oling deb malakul malakulmad nima qilasiz desa bir o'limni mazasini tatib ko'rmoqchiman jonini bir olib yana qaytarib bergandan keyin keyin do'zaxga borib do'zaxga meni tepaga olib chiqing do'zaxni ko'rsating bir kirib chiqqan keyin jannatga kirgan chiqmay qo'ygan jannatdan degan rivoyatlar bor ya'ni bular sahiy rivoyatlar emas ekan bular uh, ya'ni oliy maqomga ko'tardik degani u kishini o'sha nimaga jannatga kirib ketib qolganligi uh, degan gaplarni aytgan lekin modomiki bu haqda sahiy bir xabar kelmagandan keyin biz u haqda unday bo'lgan bunday bo'lgan narsaa degan narsaga, digan, narsaga o'tishimizni hech keragi yo'q uni o'zi bor shu yerda aytilgan narsa yetadi bizga ya'ni ma'nosi shuki vaanahu makanani oliy ali makonga mak mak joyga u kishini ko'tardik e, sahiy xabarda kelgani idris alayhissalomni rasululloh sollallohu alayhi vasallam hijratganima çik, chiqqan paytlari nimaga uh, islom meroziga chiqqan paytlarida eh, to'rtinchi osmonda ko'rdim deb aytganlar to'rtinchi osmonda ba'zi rivoyatlarda birinchi osmonda ko'rdi ba'zi rivoyatda yettinchi osmonda ko'rdi deb kelgan ekan ya'ni makanan aliya o'sha deb ham aytganlar bo'lgan ya'ni osmonda u kishini ko'tarilganligi lekin ıı, bu kishini boshqa odamlardan boshqacha tarzda u kishini tiriklik paytida shundoq jannatga ko'tarilib olib ketganligi u haqida xabar kelmagan masalan iso alayhissalom hozir masalan olloh subhanava taoloni huzurida osmonga farishta ko'tarib olib chiqib ketgan u kishini va yana tushadi hali yaqinda ana bunday xabar e kelsa u boshqa gap lekin bu kishi haqida bunaqangi xabar kelmagan xullas payg'ambarlar mana aytilgandan keyin endi xulosa qilib olloh subhanava taolo bizga eng kerakli bir tavsiyani beradi hozir mana zakariyo alayhissalom yahyo alayhissalom undan keyin ibrohim alayhissalom maryam alayhissalom iso alayhissalomni tug'ish nimalari holatlari va keyin e, ibrohim alayhissalomdan keyin muso xorun e, va ismoil va idris mana bu payg'ambarlarni hammasini Ta alloh taolo aytgandan keyin alohida bir hislatlar bilan alohida sifatlar bilan <coughs> yodga olgandan keyin alloh taolo aytyaptiki ana shu shaxslar hozir biz yodga olgan aytib o'tgan kishilar olloh ularga in'om aylagan odamlar ular sirotallaziaan uh, sen ularga in'om aylagan bandalaringni yo'liga bizni yo'lla deb har namozda fotiha surasi so'raymizku mana o'sha olloh in'om aylagan bandalar ana shularbiiazuriyatidam payg'ambarlar edi ular odam alayhissalomni zurriyotlaridan va minmannu va nuh, nuh alayhissalom bilan birga kemaga olib chiqqan odamlar biz ya'ni e, nuh alayhissalom kemaga chiqqan paytlarida u kishiga ergashgan kishilar juda oz sonligi odamlar kemaga chiqqan ya'ni ba'zi rivoyatlarda o'n ikki kishi bo'lgan deyiladi ba'zi rivoyatlarda eng ko'pi allohu alam yetmishta odam bo'lgan deb kelgan ya'ni u haqda xabar ochiq xabar kelmagan son haqida birorta e, bir, bir sahihda xabar yo'q nuh alayhissalomni od, odamlari kemaga necha kishi bo'lib chiqqanligi haqida lekin anig'i shu oz odam bo'lgan dedi alloh taolo ular u uh, kishiga oz odam iymon keltirdi dedi shu uh, kemaga chiqqan odamlardan zurriyot qolmagan faqatgina nuh alayhissalomni uchta o'g'li bo'lgan som <coughs> xom va yofas degan o'g'illari o'sha o'g'illaridan zurriyot qolgan qolgan zurriyotlar butun dunyo o'shalardan tarqalgan keyin degan gaplar bor uh, nuh bilan biz kemaga olib chiqqan odamlar degani o'sha nuh alayhissalomni o'g'illari ana shularni zurriyotlari vaminman hamalnamanuh bular nuh, nuh alayhissalom bilan biz kemaga olib chiqqan odamlardan va min zurriyati ibrohim va isroil va ibrohim zurriyotidan isroil ya'ni yoqub alayhissalom yoqubni nimasidan zurriyotidan va minman hadayna vajdabayna biz hidoyatlagan va biz tanlab olgan odamlardan bo'lgan zurriyotlar mana shu odamlar ular olloh inom aylagan odamlar yati agarda ularga rohmonni oyatlari tilovat qilinsa ular sajda qilib yig'lab shundoq yiqilishadi peshanalarini yerga qo'yib sajda qilib yiqilishadi deb alloh taolo ularni hammasini hikoyasini aytgandan keyin ee, ya'ni ularni mana shunday holatda ekanligini ularga in'om aylaganligi ular saralangan odamlar ekanligi olloh ularni hidoyatlagan va ta alloh uh, taolo ularni saralab olgan odamlar ekanligi va agar allohni oyatlari tilovat qilinsa o'sha zahoti ular uh, yig'lagan holda shundoq uh, sajda qilib yiqilishlari haqida xabar beryapti bu narsa bizga qanchalik darajada nur va hidoyat payg'ambarlar bizga katta namuna o'shalarga o'xshashga harakat qilishimiz kerak biz sidiqda vafoda xolislikda hamma hamma -ham sifatlarda amri ma'ruf nahiy munkarda mana halimlikda mana ibrohim alayhissalomni mana da'vatdagi uslubidagi halimlik muso alayhissalomdagi xolislik ismoil alayhissalomdagi sodiqlik idris alayhissalomdagi siddiqlik va zakariyo alayhissalomdagi allohga bo'lgan ishonch yahyo alayhissalom otasiga qanchalik vafodor qancha otasini xizmatida alloh taoloni xizmatida yoshligidan juda ham pokiza nomusini saqlagan pok odam edi yoki maryam onamiz masalan bokira holatda qanday nima bo'lgan shunchalik darajada bir pok kishilar edi ular ana o'sha odamlarni eng katta sifatlaridan biri agar olloh bir narsani buyursa ko'zlariga yosh kelib ollohga e, taslim bo'ladigan odamlar edi bu narsa bizga bir dars bo'ladiki agar robbimiz bizga bir narsani buyurgan bo'lsa o'shanga labbay deb biz javob berishimiz bu payg'ambarlarni yo'lidan ekan kimda kim agar kim payg'ambarlardak bo'laman desa o'shalarni yo'liga ergashaman desa mana shu hislatlarga ergashish kerakki agar rahmon alloh subhana va taoloni oyatlari tilovat qilinsa ular horru sujjada va bukiya ular o'sha yig'lagan holda sajda qilgan holatlarda yiqiladi ya'ni bu deganiki bo'ysunadi alloh taolo nima desa allohni buyrug'iga labbay deb javob beradigan odamlar edi bu oyat karima hozir maryam surasini ellik sakkizinchi oyatidamiz biz ellik sakkizinchi oyat mana shu joyga joyi e, sajda oyati deyiladi alomat e, ham qo'yib qo'ygan sujjada va bukiya degan joyiga sajda alomati qo'yib qo'yishgan e, bu bilasizlar sajda oyatlari deyiladi buni o'qigan paytda sajda qilish kerak ya'ni tla, bu o'sha sajda tilova deyiladi o'sha hozir sajda oyatni o'qidikmi demak sajda qilish kerak bu vojibmi yo mustahabmi bu ixtilofli masala imom buxoriy rahimaulloh rivoyat qilgan sahiylarida umar roziyallohu anhu bir kun gün juma kunida nahl surasidagi sajda joyini o'qidilar va turib sajda qildilar o'sha joyda minbardan tushib sajda qildilar va butun masjid hamma sajda qildi keyin ikkinchi jumada yana sajda oyatini o'qidilar odamlar tayyorlanib turuvdi sajda qilamiz deb tayyorlanib turgan joyda sajda qilmay o'tib ketdilar keyin aytdilarki men qasddan qildim bu ishni işte. bu olloh subhanava taolo aytgan sajda qildegan joyi maqtagan joyi kim sajda qilsa u yaxshi qilmasa bu azimat emas bu qat'iy qilish kerak degan narsa emas gunohkor bo'ladi degani emas shuni bildirib qo'yish uchun shunday atay o'tib ketdim deganlar demak bu narsada o'sha umar roziyallohu anhuni sahobalarga mana ko'rsatgan ishlari minbarda turib birorta u kishiga inkor qilgan odam bo'lmagan sahobalardan yo'q unaqa emas vojib qilmagan odam gunohkor bo'ladi deb u kishiga e'tiroz bildirilmagan bu ya'ni sahobalar o'rtasidagi ittifoq kabi bo'lgan narsa bo'lib qoldi endi bu demak sajda qilsa yaxshi ishni qilgan bo'ladi inson mustahab ishni qilgan bo'ladi qilmasa ya'ni vojibni tark qilgan gunohkor bo'lgan holatda bo'lmas ekan ho'p endi qarang alloh subhanava taolo bizga eslatma qilib aytadiki payg'ambarlarni qissalarini aytgandan keyin fa xolafa xolfun bu payg'ambarlardan keyin shunday bir avlodlar keldi adou solata va tabau shahovat namozni zoyi qildi ular va shahvatlarini orqasidan ketdi fasof fe bu odamlar e, do'zaxga borib taqaladi buturishda ya'ni do'zaxga yo'liqishadi e, payg'ambarlardan keyin kelgan avlodlarni xolf e, de deb aytyapti xolf bu arab tilida avlodni yomonlangan ko'rinishi agarda yaxshi nimasida bo'lsa xolaf bo'ladi masalan salaflar va xolaflar deyiladiku salaflar oldin o'tganlar xolaflar undan keyin kelganlar xolif bo'lsa yaxshilikda ularni keyinidan kelgan bilan ularni yo'lida yurmagan bir to'da toifa deyiladi o'shanaqa odamlar paydo bo'ldi ular payg'ambarlardan keyin keldi payg'ambar ummatimiz deydi lekin ularni sifati nima adoua namoz o'qimaydi yoki namoz o'qisa ham chala o'qiydi rukularni sujudlarini o'sha e, namozni shartlarini joyiga keltirmasdan o'qiydigan odamlar vaqtidan kechiktirib o'qiydigan odamlar ana bu namozni zoyi qilgan odamlar deyiladi namozni zoyi qildi bir ikkinchidan shahvatlarga ergashdi ya'ni bu deganiki yani kimda kim, de kim namozni zoyi qilsa bu odam albatta shahvatini orqasidan ketadi degani namoz o'qimaydigan odamdan ko'p yomon ishlar chiqadi u odam aroq ichishi yoki zino qilishi yolg'on gapirishi va'dasiga xilof qilishi birovni haqqini yeyishi va hokazo va hokazo bularni boshida namoz o'qimaslik turar ekan ha namoz o'qimasa ham bu yaxshi odam deyiladiku namoz o'qimasa ham yaxshi odam desa odam bir umumiy baho berganda b to'g'ri baho bo'lmas ekan bir kishiga namoz o'qimagan odam yaxshi odam deyilmaydi u odam bu odam namoz o'qimagan odam bu itta ittabau shahvat undan keyin shahvatlariga ergashgan bo'lishi tayin bo'ladi u odamni o'zi zotan shahvatiga ergashganligi uchun namoz o'qimay yuribdid u bo'lmasa nimaga namoz o'qimaydi payg'ambar avlodiman yoki payg'ambarni atboiman payg'ambarni de ummatiman deydi mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatiman degan muhammad sallallohu alayhi vasallam ummati deb davo qilgan odamlarni qanchasi namoz o'qimaydi yoki o'qiganlari ham qanaqa qilib o'qiydi namozni har kuni ikki marta o'qiyotgani bor juma o'qiyotgani bor hayit o'qiyotgani bor faqat hayit o'qiydi yoki o'qiganlari ham besh vaqt o'qisa e, namozni cho'qib cho'qib o'qiydigan kallasini yerga bir qo'yib oladigan xuddi qushlar doncho'qiganday qilib namoz o'qiydigan bir arobiy kelib masjidda namoz o'qiganda shuncha tez tez o'qib tashlaganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarkqayt fe bor namoz o'qigin sen namoz o'qimading dedilar o'shanaqangi darajada namoz o'qiydigan namozxonlar bor hali bu o'qiganlari bo'lmasa aksar odam hozir olloh mustaan namoz o'qimaydi yoshi katta katta bo'lib ketgan odamlar namoz o'qimaydi bo'lmasa musulmon o'shalar ha desa hajga borib kelak umraga borib kelak keyin boshlaymiz yoki bizni ishimiz to'g'ri kelmaydi endi ba'zan ichib qo'yamiz boshqa bo'ladi degan bahonalar bilan namoz o'qimaydi bu juda xatarli narsa olloh taolo aytyaptiki namozni zoyi qildimi itta shahvat shahvatlarni orqasidan ketdi bu odamlar va natijada do'zaxga bular do'zaxga duchor bo'ladi hali g'oy bu jahannamdagi bir vodiyki jahannamni bir chuqur joyi ekan unga jahannam ahlidan chiqqan qon yeringlar oqib kelib o'sha yerga yig'iladigan bir vodiy ekan mana shu joyga boradi bu degani bu juda ham jahannamni tubida bo'ladi degani bu juda ham og'ir qo'rqitish bu uni sifatlarida qarang mana namoz o'qimaslik shahvatlarni orqasidan ketish mana bu narsa ikkita katta hislatda alloh taolo aytyapti bu o'sha şey, bu hislatlar yomonliklarni bu aynan eng katta rukunlaridan yomonlikni tug'ib beruvchi fabrika deganday o'shanaqangi yomonlikni tug'ib beruvchi narsa bu namoz o'qimaslik bilan shahvatni orqasidan yurish mana shu narsaga e'tibor berish kerak odam shahvati nimani tusasa shuni qilsa shahvat tusasa allohga toat qilsa shahvati tusamagan paytda qilmasa o'zini royiga to'g'ri kelib qolsa ehson qiladi qurbonlik qilish ehson odamni o'zini nimasiga to'g'ri keladida tabiatiga qurbonlik qiladi qarz ol bo'lsa ham qiladi qurbonliqda qurbonliqlar qiladi lekin namoz o'qimaydi ro'za tutadi namoz o'qimaydi qiziq joyi ko'pchilik odamlarga qarasangiz ro'za tutadi lekin namoz o'qimaydi nima uchun nimaga namoz o'qimayapti chunki bu odam havoi nafsiga ergashgan a ro'za tutyaptiku ro'zani shu havoi nafsidan kelib chiqib tutyapti umra hajiga borib keladi lekin ribo yeyishini to'xtatmaydi cho'chqa go'shtini yemaydi lekin ha desa ha olloh harom qilgan deydi aslida olloh harom qilganligi uchun emas o'sha shahvatiga şey to'g'ri kelmaganligi uchun o'zini tabiatiga to'g'ri kelmaganligi uchun yemaydi agar u ham bir qo'yni e, go'shtidey masalan odam bir xohlaydigan e, bir e, yaxshigina narsa bo'lganda edi indamasdan yeyaverardi olloh harom qilgan degani bilan de, e, mana aroq ichganga o'xshab odamlarni mana ko'pincha masalan aroq ichgan odamlarni ham ko'rasiz go'sht yemaydi yoki kuchuk go'shti yemaydi olloh harom qilganligi uchunmi yo'q uni tabiati xohlamaydi uni yeyishni riboni bemalol hazm qiladi ribo bo'lmasa cho'chqa go'shtdan ham ko'ra yomon narsa olloh taolo buni harom qilgan bu zulm biladi uni ana shu narsani bilib turib ham o'sha shahvatiga ergashib ketaveradi ya'ni bu narsa oqibati nima bo'ladi ular do'zaxdagi bir g'oy deb ataladigan bir vodiyga boradi hali o'sha yerga duchor bo'ladi illa man taba va va amila solihan fa ulayka yadkhuluna la yuzlamuna shay'a illa kimki tavba qilsa bu ishlardan mana namoz o'qimaydigan odamlar namozni boshlasa shahvatlariga ergashishni tashlasa tavba qilsa va iymon keltirib solih amal qilsa ana bu odamlar jannatga kirgiziladi ulayka yadkhuluna ular jannatga kiradilar va hech bir tomondan zulm qilinmaydi ularga yuzlamuna shaya hech bir tomondan zulm qilinmaydi mana Man bu qarang olloh subhanava taoloni mehribonchiligini qur'onni rahmatini qarangki alloh taolo bu qur'onni rahmat qilib berganligini bizga shunday yo'l ochib beradi ya'ni har qanday yomon gunohlarni aytgandan keyin ham bo'ldi mana bular kuyib ketadi endi tamom bularniki demasdan agar tavba qilmasa tamom bo'ldi deyiladi mana ashabul uxdud haqida aytganda ham alloh taolo aytdiku mo'minlarni va mo'min ayollarni fitnasiga sabab bo'lib ularni dinidan qaytargan odamlar agar tavba qilmasalar deb aytgan alloh taolo shunchalik darajada ya'ni tavba qilmasa deb shuncha ishlarni qilib mo'minlarni o'ldirib ularni zovurlarga o'tinlarni to'ldirib chuqurlarga o'shanga yoqib odamlarni yoqib yuborgan odamlar agar kofir bo'lmasang seni yoqamiz deb odamlarni olib kelib dinidan qaytarish uchun e, zovurlarga tashlab yoqqan odamlarga alloh taolo agar tavba qilmasa deb tavba eshigini ochyapti o'shalarga ham yoki qaroqchilar haqidagi oyatlarda ham keladiku ya'ni sizlar ularni qo'lga olishdan oldin tavba qilgan bo'lsa olloh uni kechirgan bo'ladi deb hamma holatlarda mana shunday tavba eshiklarini alloh taolo ochib qo'ygan bu biz uchun juda katta bir manhaj da'vat yo'liki da'vatchi odam odamlarga tavba yo'lini ko'rsatish kerak odamlarga rahmat bo'lishi kerak da'vatchi odam odamlarni xafa qiladigan bo'ldi sizlarni hammalaringni bo'ldi oxiratlaring kuygan tamom bo'lgan johil do'zax odamsizlar qilganing mana olloh qabul qilmaydi shuncha ishni işte qilgandan keyin endi tavba qilaman deb o'ylab ham o'tirmagin sen degan odam johil odam bo'ladi bu mana qotilulmiya hadisda yuzta odamni o'ldirgan odamni voqeasini işte eshitgansizlar to'qson to'qqizta odamni o'ldirgan ekan bittasi to'qson to'qqizta odamni o'ldirib keyin bir tavba qilgisi kelib pushaymon bo'lib bir olim kishidan o'zi bu payg'ambarimizdan oldingi ummat bani isroilda bo'lgan voqea bir o'sha zamonasini rohibi olimini oldiga borib turib taqsir men to'qson to'qqizta odam o'ldirdim olloh meni kechiradimi desa u odam yo'q endi shuncha odam o'ldirgan bo'lsang yana kechirishni umididamisan sen kuyibsan pishibsan sen deganday gapni gapirgandan keyin bo'lmasa yuzta bo'lsin deb turib o'sha olimni o'zini ham o'ldirib qo'yavergan yuzinchii qilib ya'ni o'ldirishni sababi aytishga yaxshi bo'ladi yuzta deyish uchun to'qson to'qqiz degandan ko'ra yuzta bo'lsin deb o'sha shu bilan yuzni yuzta qilib qo'yerdi o'ldirib shunchalik oson odam o'ldiradida u yana bir vaqtdan keyin u odam yana tavba qilmoqchi bo'ldida boshqa bir haqiqiy rabboniy bir olimni oldiga bordi olloh meni kechiradimi men yuzta odam o'ldirgan edim desa nimaga olloh kechirmaydi seni alloh taologa haqiqatdan shidqi dildan tavba qilsang olloh kechiradi seni deb unga tavba yo'lini va mana bu qishlog'ing yomon odamlar ekan uni tashlab yaxshi qishloqqa borgin deb yo'l ko'rsatgan va mana shu yo'lda vafot etib rahmat farishtalari uni o'sha yaxshi qishloqqa yaqinligi bilan uni olib ketgan jannatga ketgan ya'ni u odam yuzta odamni o'ldirgan odam demak alloh subhana va taolo o'zi arhamur rohimin bo'lgan zot olloh shunchalik karamlik shunchalik latif mehribon zotki odamlarni shuncha yomonliklari gunohlari shuncha shirku kufr fizqi fujurlarini o'tib o'tyuborib o'rniga hasanotlar yozib qo'yishni va'da qilgan faqat sharti illa man taba tavba qilgan va iymon keltirgan va solih amal qilgan bo'lishi kerak tavba qilibman tavba qilibman degan til bilan faqat tavba qilibman bilan bo'lmas ekan bu ya'ni qalbidan o'sha odam shu narsaga ishonib qalbi bilan alloh taologa talpinib qilgan ishlaridan pushaymon bo'lib bundan keyin yaxshi amal qilaman deb va'dalar berib va amila soliha va haqiqatdan ham shu solih amallarni qilsa ana bu odamlar jannatga kiradi hech bir tomondan zulmlanmaydi bu shunday jannatki adin jannati ya'ni odamlar mangu qoladigan mangulik jannati adin jannatiki rahmon olloh subhanava taolo bandalariga uni g'oyibdan unga va'da bergan ularga ya'ni g'oyibdan degani hali ko'ziga ko'rinmagan hali kelajakda sizlarga jannat bo'ladi deb alloh taolo uni va'da berdi va alloh taoloni biz ko'zimiz bilan ko'rmadik lekin iymon keltirdik alloh taoloni mana shu elchilari keldi xabarlarni aytdi bitta shu parda ochilib ollohni ko'rish jannat do'zaxni ko'rish qolgan hammamizga mana buni g'oyibdan alloh taolo xabar beruvdi mo'minlar g'oyibga iymon keltirishdi va mana shu olloh subhanava taoloni va'da qilgan jannati jannatiollohdan ko'ra kim to'g'ri gapiruvchiroq va bi ahdihi ollohdan ko'ra kim ahdiga vafo qiluvchiroq olloh subhanauva taolo va'da qilyapti jannati adi nillati va'dal rohman rahmon va taolo va'da qilgan ya'ni ollohni hozir va'dalloh deb olloh demayapti yoki va'dal jabbar va'dal somat va'dal majid deb allohni boshqa ismlarini aytmasdan aynan rahmon ismini aytyapti mana bu ham bu surai biz ko'p takror aytdik ya'ni sura o'zini ichiga rahmatni mavzusini olganligini ko'ramiz ya'ni vadar rohman bu yerda ham ollohni rahmonligini aytyapti yoki yuqoridagi oyatda idatutlaalhim ayatur rohman yoki undan oldingi oyatda ibrohim alayhissalom deb alloh taoloni rahmonligini ko'p o'rinlarda qarang ollohni rahmati rahmonligi va allohni rahmati yoki iso alayhissalomni aytganda ham uni odamlarga rahmat qildik deb va hanana milladunya yahya alayhissalomni masalan alloh tarafidan bo'lgan rahmat xullas hali yana e, surani oxirigacha bu narsalarni guvohi bo'lamizki alloh va taoloni rahmatini ko'rsatadigan bir sura ekan alloh taolo qarang shuncha gunoh qilgan shahvatlarni e, orqasidan yurgan namoz o'qimagan yomon odamlarni ham tavba qilib agar solih amal qilsa haqiqatda qalbi bilan allohga taslim bo'lsa ta alloh taolo ularga shunday jannatni va'da qildiukan vad ollohni va'dasi bo'ladigan narsa ollohni va'dasi bo'lmay qolmaydi yok yoki qilolmay qolmaydi olloh yoki olloh taolo bo'ldi endi qilmaydigan bo'lib qoldi deyilmaydi olloh va'da qildimi albatta bajaradi chunki alloh karim zot alloh taolo hech qachon va'dasiga xilof qiladigan emas faqat bandalar o'sha <coughs> nimani uh, bandalar o'sha uh, shartni bajarishi kerak alloh taoloni aytgan shartini bajarish kerak bu sharti tavba qilish iymon keltirish va solih amallarni qilish mana bu fursat hozir tirikmizmi hammamiz uchun mana bu narsa tirik ekanmiz nafas kirib chiqib turibdimi bu katta fursat bu hozir o'lgan odamlarni eng katta g'ami o'likligi uni ularni qaniydi agar ular hozir qabrdan odamlar qaytarib tiriltirib chiqsa agar masalan sizningcha nima qilgan bo'lardi deng uyini qolib ketgan joyini suvog'ini suvoib ishlarini kelgan joydan davom ettirib ketamidi o'lgan odam hammamiz bilamiz bu narsani o'lgan odam agar tirilsa birinchi o'rinda ollohga tavba qilardi birinchi o'rinda shu shundoq turib ollohga ikki rakat namoz o'qisa kerak edi deymiz chunki bu narsalarni o'lganlar uchun bu narsa ko'zi bilan ko'rdi ular farishtalarni o'lim farishtasini ko'rdi e, qabrga borgandagi savol javoblarni ko'rdi bu narsalar ular uchun ana endi ochiq bo'lib qoldi ular qabr barzax hayotidan qiyomatga chiqishni kutib yotibdi bizga bo'lsa eng katta nimamiz yutug'imiz hozir butun tirik odamlarga tirikligi mana bu fursatga alloh taologa tavba qilib olishga nima ketadi bizda nima qiyinchiligi bor ey robbim meni o'tgan gunohlarimni o'zing kechir men tavba qildim deb chin qalbdan allohga tavba qilishdan nima man qiladi mana shunda inson muvaffaq odam haqiqiy xolis kishi bo'lsa agar albatta allohga tavba qiladi alloh subhanava taoloni va'dasi ular jannatda birorta bir ee, lag'u gapni eshitmaydilar ya'ni befoyda gap lag'u gap deganda u gu, gunoh gaplarku gu, o'zi lag'ulikdan nimasi gunoh gaplar umuman bo'lmaydi u yerda unda befoyda gaplar ham bo'lmaydi birovni masxara qilish yoki mas klişler, tashkari, bir nima qilishlardan tashqari befoyda bir bema'ni gaplar ham bo'lmaydi illa salama faqat va faqat salomat gaplar eshitiladi bir biriga bo'lgan gaplarda ham bu jannat cennet ahlini jannatdagi bo'layotgan ne'matlardan nimasi biri muomaladagi salomat gaplar bir biriga gapirganda hech ham pichiq gapirish birovni xafa qilib gapirish qo'pol gapirish g'iybat qilish unaqangi narsa birovni dilini ortish degan narsa bo'lmaydi faqat va faqat salomatlik gaplarini eshitasiz va jannatda ularga rizqlari ertayu kech kelib turadi ertayu kech degandagi nimasi o'sha xuddiki kundu dunyo hozir vaqtimizdagi ovqat yeyish vaqti ertalab bir yeydi kechqurun bir yeydiyu odam o'shanday qilib turib ertayu kech degan ma'noni aytilyapti aslida jannatda erta va kech degan narsa bo'lmas ekan jannatda bir nur bo'lib turadi qorong'ulik bo'lmaydi u yerda jannatda quyosh bo'lmaydi u yerda nur bo'lib turadi o'sha nurda e, nur odamlarda bir ovqat yeyish vaqtimi o'shanaqangi bir e, vaqtlardagi nurni o'zgarishi ham deb aytgan ekan ba'zi mufassirlar lekin har qalay bu yerdagi bukratan ashiya bizni hozirgi dunyomizdagi erta va kech ovqat yeyish vaqtimizdagi nimalarni vaqt o'laroq aytilyapti lekin jannatda aslida hozir erta bilan endi oqshom bo'ladi muncha soatdan keyin degan narsa bo'lmaydi chunki bir xil holat turadi u yerda nur bir xil nur nur holati bo'lib turar ekan alloh taolo jannat ahlidan qilsin hammamizni tilkal hammamiznimana bu jannatni biz bandalarimizdan taqvodor bo'lgan odamlarga beramiz dedi alloh taolo ya'ni jannatni payg'ambarni avlodlariga beramiz jannat arablardagi jannat o'zbeklarniki jannat palon palon odamlarniki emas man kana taqiya kim taqvodor bo'lsa o'shaniki jannat mana bu jannatga bo'lgan betoqa jannatga bo'lgan hujjat shahodatni alloh taolo beryaptiki kim taqvodor bo'lsa mana shu jannatni beramiz deb va'da beryapti alloh taolo hammamizni jannat ahlidan qilsin alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin tavba qilishga ta alloh taolo o'zi tavfiq bersin ya'ni o'tgan gunohlarimiz xatolarimizga ta alloh taolodan tavba qilib qalbimiz bilan ishonib allohni va'dasiga pushaymon bo'lib qilgan ishlarimizga va solih amallarni qilishga o'taylik inshaalloh alloh Ta va taolo va'dasi haq ihukana va'dy dealloh taolo va'dasi albatta bo'lajak bo'ladi olloh va'da qildimi bu va'da albatta bo'ladi alloh taolo hammamizni jannat ashoblaridan qilsin firdovs jannatlarda nabiyinlar sindiqinlar shuhodo va solihiylar bilan hammamizni birga qilsin allohim amin وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته